Mana Naima Qurbon bilan sevishib turmush qurganiga ham 17 yil bo'ldi. Qurbon oilasining kamini to'ldiray deb nima ishlar qilmadi. Ularning bir-biridan shirin odobli ikki o'g'li va bir qizi bor. Katta o'g'li Qobuljon 16 yoshli e'tiqodli yigit. Ukasi Anvarjon ham ilm sirlariga qiziqa boshlagan. Hatto qo'shnilari ham ularning naqadar ibratli oila ekanligiga havas bilan qarardi. Qurbonga kelsak, avvaliga mol bozorida dallollik bilan shug'ullandi. Keyinchalik Ahmad ismli o'rtog'i bilan turli xil mashina yoqilg'ilarini olib sotishga kirishdi. Negadir 3 kundan beri Naimaning ko'ngli g'ash. Chunki Qurbon benzin yoqilg'isidan ko'proq olib kelish uchun qo'shni viloyatga jo'nab ketgan. Buning ustiga bugun bir vahimachi qo'shnisi kelib, "Bilasizmi Naimaxon, ko'chamizda tilanchilik qilib yurgan bir kampir menga yaqinda ko'changizda bir fojia yuz beradi" dedi. "Shunga anchadan beri xavotirdaman." deganidan buyon uning ham halovati yo'qoldi. O'sha kuni o'g'li Qobuljon buvisinikiga ketgan edi. Anvar esa maktabdan kelib, hovlidagi so'ri ustida qotib uxlab yotardi. Qizchasi Shohidaxon hali bog'chada. Havo ancha issiq bo'lishiga qaramay, Naima o'zini ovuntirish uchun yozgi mevalardan murabbo tayyorlashga kirishdi. Shu payt darvoza ochilib, Qobuljon singlisini yetaklab kirib keldi. Singlisi Shohidaxon darvoza yaqinida qaynayotgan murabboni ko'rib, "Oyim, murabboyman" deya hali endi chiqayotgan shirin tili bilan xarxasha qila boshladi. Akasi uni uyga olib kirib ketdi. Bu orada uzoq yo'l yurib, Qurbon ham yetib kelgan va o'rtoqlari bilan mashinadan yoqilg'i to'ldirilgan idishlarni tushira boshladi. So'rida Anvarjon hamon uxlab yotardi. Turmush o'rtog'ining yo'ldan xorib kelganini ko'rib, Naima nonushta tayyorlashga kirishdi. "Sen tayyorlayver" deya Qurbon yoqilg'i idishlarini ko'zdan kechirgani ketdi. Uzoq yo'ldan chayqalib kelgani uchun yoqilg'i idishlarining qopqog'ini biroz ochib qo'ydi. So'ng kiyimini almashtirgan uyga kira turib, so'ri chetida bog'langan echkiga ko'zi tushdi. Daraxt tagida Shohidaxon qo'g'irchoqlari bilan o'ynab o'tirardi. Shu payt Anvarjon hovlini larzaga keltiruvchi gumburlagan ovozdan cho'chib uyg'onib ketdi va nima bo'layotganini tushunmasdanoq uning yuzlariga yonayotgan yoqilg'i sachradi. Va dod solib ulgurmasidan ustiga olovli idish kelib tushdi. Qurbon hovli qanicha yugurib tashqariga chiqdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, hamma joyda yong'in avj olardi. Naima qizchasini bag'riga bosib, qayoqqa qochishini bilmay shokka tushib qolgandi. Shu zahoti yana bir idish gumburlab portladi va Qurbonni ham jarohatladi. Biroq u xotini va qizini qutqarishga intilardi. Ular olov ichida qolgandi. Ichkaridan yugurib chiqqan o'g'li Qobuljon olovni o'chirishga urindi. Bu orada bir varakayiga qolgan ikki idishning ham portlashidan Qobuljon ham qattiq kuydi. Qurbon arosatda qolgan edi. O'g'li va qizini jon holatda tashqariga olib chiqishga harakat qildi. Ko'chada tumonat odam. Hamma hech kim bunday dahshatli yong'in bo'layotgan hovliga kirishga yuragi dov bermasdi. Hovlida tirik jon borki, o'lim bilan olishardi. So'ri yonida bog'langan echkining ovozini eshitib, Naima jarohatlangan holida "Bolam so'rida edi" deya u tomon talpindi. O't o'chiruvchilar harchand urinishmasin, olovga bas kelish qiyin kechardi. Tez yordam mashinalari zudlik bilan ularni shifoxonaga olib ketishdi. Ko'chada fojiadan esankirab qolgan qo'shnilar shunday oilaga ko'z tegdi deya o'ksinishardi. Anvarjon so'rida uyg'ongan joyida vafot etgan edi. Naima ertasi kuni og'ir kuyish oqibatida olamdan o'tdi. Buni Qurbonga ham, Qobuljonga ham aytishmadi. Chunki ularning ham ahvoli og'ir edi. Jajji qizchasi Shohidaxon esa kuygan, yoshlangan ko'zlarini yumgancha nuqul alaqsirab "Oyijon, murabbo bering" deb takrorlardi. 3 kundan so'ng Qurbon va Shohidaxon biravarakayiga olamdan o'tdi.
Endi qarindoshlarining umidi faqat Qobiljonda edi. Hech bo'lmasa shu bola yashasin, oilasining chirog'ini yoqib turadi deya Allohdan iltijo qilardi. Afsuski taqdir hukmi oliy ekan. Qobiljon ham kuygan lablari bilan nimalarnidir pichirlab olamdan o'tdi. Fojia oqibatida ularning hovlisida faqat birgina ona tovuq jo'jalari bilan omon qolgan edi xolos. Qolgan barcha narsa bir uyum kulga aylandi, qoldi. Shunga aytsa kerakda, o't balosidan o'zing asra xudoyim deya.